Salom alaykum do'stlar, mana Buxoriston dam olish territoriyasi. Mana bu yerni qaranglar, qanaqangi go'zal, ajoyib. Mana bitta mana boshliq qirg'izdi, lekin haqiqatan zo'r. Qoyil, kelinglar, turizm bilan shug'ullaninglar, lekin mazza qilasizlar. Katta suv ombori, qayroqum suv ombori. Yonidagi. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Yana ham yaxshi bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Otingiz kim? Ha? Otingiz kim? Suhrob. Mana Suhrob meni propustil. Скажи что-нибудь. Привет из Узбекистана, Ташкента, от Таджикистана. Да, вот так. Я YouTube поставлю. Келинглар, маромат дам олинглар. Келинглар, туризм билан шуғулланинглар. Маромат, маза қилинглар. Зўр жойлар экан. Бир марта айналиб кўринглар. Ҳа, хўп, майли, хўп. Катта территория экан, а? 18 гектар. Йўх. Мана, дўстлар, ажойиб. Мана буларни ҳам синдириб қўйибдилар. Мана музикалар. Приятно. Qaraylar mana. Gap yo'q. Qoyil qolish kerak. Molodets Tojikiston. Qozoqlarga borganda qozoqlar udivlat qilyapti. Mana endi bular udivlat qilyapti. Bizda bunaqa joyda kirgizmasa kerak. Yana bilmadim-ku, lekin bularda mana mehmon deb kirgizib yubordi. Otasiga rahmat. Qoyil. Voy, mana bu gullarni, atir gullarni hidlarini. Juda boshqacha chiqyapti-chi. Hadda salang, lekin bitta suv ombori bo'lganligi uchun havo ham umuman boshqacha. Mazza qandaydir yumshoq. Mana. Qarlis otiq piyo. Buxoriston dam olish zonasi. Mana qarlis qanaqa. Qarlis saldo. Молодцы. Do'stlar, kelinglar. Aylaninglar. Mazza qilasizlar. Haqiqatan. Qoyil. Mana 18 gektar ekan. Men sekin aylanaman. Ana bolani ham ko'rib qolishim mumkin agar. Oti ham bir narsa edi. Ana mashina emasmi deb ish qilib Honda. Qoyil. Va. Qoyil. Молодцы. Yaqin. Qoyil. Assalomu alaykum. Молодцы, молодцы. Просто. Просто зор. Ва. Ана, медленно, приятно музыка. Buxoriston. Значит, кечқурун бу яна ҳам шинамди, ҳам шинами бўлиб кетса керак. Қаранглар, текин. Йўқ, пулга кирса керак-ку, мен текинга бўлман. Йўқ, бу ерда дам оладиган жойлар ҳам бор экан. Биринчи корпус. Faqat qimmatroqdir, bo'laveradi, lekin men endi 50 somonga hozir aytdim bitta prostoyrog'ini oldim, menga yotsam bo'ldi. Mana bu joylar, vobshim gap yo'q. Qoyil, va, kechqurun snimat qilaman shekilli kelib. Mana qaranglar. Vobshim dahshat. Красота просто. Вау. Хава қанақа ажойиб. Ол 8 гектар, ай. Хазлаканмасыз. Музыка қарайлы бүтін мана 18 гектарда.
lekin qoyillatibdi. Mana ancha ikkita yapti, qator-qator. Vashim gap yo'q ey. Malatsi, tojilar qoyil. Hozir mana bu yerda shu qayroq qum suv ombori bo'lish kerak. Aytgan bit chiqadigan joyi bo'lishi mumkin. Ha, bor ekan, plyaji bormikan? Shunga o'xshash joylari bor ekan. Qoyil. Sindirib qo'ydi. Malatsiya, ota buvasiga rahmat. Do'stlar, mana buni qaranglar axir. Ajoyib, ajoyib. Vau! Jidani hidi, vushim. Lib bo'yini sindiryapti. Atir guldan ham o'tib ketyapti jidani gulni hidi. Vah, vah, vah. Mana qayroq qum suv ombori. Plyajlarda qaranglar. Mana yoq qoyil. Bette umuman boshqacha havo. Salom alaykum.